Assalomu alaykum aziz kitobxon. Do'stlik tuman axborot kutubxona markazi siz aziz kitobxonlarga O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusufning saylanma kitobini o'qishni tavsiya qiladi. O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusuf o'zining qisqa ammo mazmundor umri va ijodiy faoliyati davomida boy adabiy meros qoldirdi. Vatan ozodligi Xalq baxti, yurtning nuravshon kelajagini yonib kuylagan iste'dodli shoirning asarlari millat e'tirofiga sazovor bo'ldi va qalblardan chuqur joy oldi. Bu she'riyat aslo zavol topmaydi. Mehr qolur. O'tar qancha yillar to'soni, yulduzlar ko'z yoshi samoni, o'tar inson yaxshi yomoni. Mehr qolur. Muhabbat qolur. Qora chiqda porlagan o'sha, iqboliga chorlagan o'sha, dunyoni tor aylagan o'sha, mehr qolur, muhabbat qolur. Anor sening yuzlaring suluv, xumor sening ko'zlaring suluv, yodda qolmas so'zlaring suluv, mehr qolur, muhabbat qolur. Oqib ketdi suvlarda Tohir. Zuhro yig'lab qoldi qon bag'ir. Kelganda ham qiyomat oxir. Mehr qolur, muhabbat qolur. Nima deysan, ey g'ayr inson? G'ibatlaring meni qildi qon. Sen ham bir kun o'tursan, inon. Mehr qolur, muhabbat qolur.